IELTS sertifikati yo'q bo'lsa, biz noyabr oyini boshida Michigan testini olishni reja qilganmiz. Toshkentdagi kontrakt summasini to'lab, misol uchun St. Louis'dagi bizning kampusimizda o'qishlari mumkin bo'ladi. Qaysi kampuslar maslahat berasiz? Qaysi biri eng qimmat va qaysi biri eng arzon? Onlayn hujjatlar topshirayotganingizda sizdan $50 talab qilishi mumkin. Diplom O'zbekistonda o'tadimi? Ishlarimga ham ko'rib chiqadigan savol bo'ladi. Diplomimiz Amerikada ham, Yevropada ham, O'rta Osiyoda ham, Afrikada ham o'tadi. Juda ham iqtidorli talaba bo'lsa, 100% ketga qabul qilinadi. Lekin work and travel dasturi bu AQSh elchixonasining dasturi bo'lgani uchun men ko'p ma'lumot bera olmayman. Lekin topshirsa bo'ladi. Webster universitetini O'zbekistonda ochilish marosimi 1-noyabr kuni bo'lib o'tadi. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun yana sizlar bilan Otabek va bugunga men juda ham ko'p do'stlarim bor. Webster universitetiga qiziqib o'tgan. Oxiri hammaligiga tiniq, aniq ma'lumotlar yetkazib bera olmaganim sababli Websterda ishlaydigan Ulug'bek amizdan chaqirdik. Xohlasa, Webster haqida tug'iladigan barcha qiziq-qiziq savollaringizga mana shu bir 20 minut, yarim soat ichida javob topishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum Ulug'bek aka. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Taklifingiz uchun katta rahmat. Bugun sizni ko'rib turganimdan juda xursandman. Rahmat. Rahmat. Ulug'bek aka, boshlanishiga o'zingizni tanishtirib bersangiz, kim bo'lib ishlaysiz Websterda? Bilaman, Instagramdagi postlaringizni ko'rdim. Ancha Webster ochilishidan 1 yil oldinlardan boshlab ishlayotgan ekansiz. O'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumotlar bersangiz. Mening ismim bo'yicha aytib o'tganingizdek Ulug'bek Shukrullayev, Webster universitetida O'zbekistondagi koordinator bo'lib ishlayman. Webster O'zbekiston hukumatı va Webster universiteti bilan anchadan beri muzokaralar olib borilib va oxiri 2019 yil shu yil mart oyida prezidentimiz qarorlari bilan Webster universiteti O'zbekistonda Toshkent shahrida ochildi va bu formal ochilish bo'ldi desak bo'ladi, chunki o'tgan yil 2018 yilda biz Jahon tillari universiteti bilan qo'shma memorandum imzolab ular bilan birgalikda MITSO programmasini taklif qilgandik O'zbekistonda birinchi. Va o'sha MITSO programmasini muvaffaqiyatli bo'lganini ko'rib va biz yana olg'a siljishga qaror qildik. Olg'a siljib, bitta O'zbekistonda o'zimizni to'liqonli kampusimizni, universitetimizni ochishga qaror qildik. Men o'zim ham Webster talabasiman. Mazza qilaman, to'g'risini aytsam, sharoitlardan ustozlardan qanaqa fakultetlari bor? O'shalar haqida ham ma'lumotlar berib ketsangiz, Webster universitetida fakultetlari, ta'lim metodikasi. Webster universitetida hozirgi kunda 3 fakultet bor. Bu chuqur marketing tadqiqotlari o'tkazilgan holda biz 3 fakultetga taqdim qilishni qaror qilganmiz. Bular biznes boshqaruv yo'nalishi, business administration, media o'zingiz o'qiydigan media kommunikatsiyalar sohasi, media communications va ekonomika sohasi. Ekonomika sohasi bor bizda. Bu 3 sohani o'sha boy aytganimdek marketing tadqiqotlarini o'tkazib, boshqa o'zimizni boshqa kampuslarimiz bilan solishtirib, muvaffaqiyatlarini, shu dasturlarning muvaffaqiyatlarini solishtirgan holda talabalar qiziqishidan kelib chiqqan holda shu dasturlarni taqdim qilishni qaror qildik O'zbekistonda. Undan tashqari bizning magistratura yo'nalishlarimiz ham bor. Magistraturada hozirgi kunda 2 yo'nalishimiz bor. Bu MITSO ingliz tilini 2-chi til sifatida o'rgatish va MBA yo'nalishi bor. Bu biznes boshqaruv yo'nalishi magistrlik darajasida. Bu 2 yo'nalishimizni hozircha O'zbekistonga taqdim qilamiz va kelajakda, kelgusida bir nechta bakalavr yo'nalishini, yana bir nechta magistratura yo'nalishlarini taqdim qilish niyatimiz bor O'zbekistonda. Mendan ham ko'pchilik so'raydi, shu media kommunikatsiyada deb so'roq qilganligim uchun qaysi fakultetlar ochilmoqchi, IT-ga yo'nalish, iloji bo'lsa shuni aniqroq aytib keta olasizmi? Qaysi fakultetlarni ochishga reja qilgansizlar? Endi
ikkita yo'nalish ochmoqchimiz, hozir rejada bor. Bakalavrda. Bakalavr darajasiga. Bu xalqaro aloqalar, international relations va IT yo'nalishi, bu axborot texnologiyalari yo'nalishi bo'ladi. Shu ikkita yo'nalishda bizda juda ham katta qiziqish bor ekan talabalarimizda. O'shaning uchun hozirda perspektivada bor bizda o'sha ikkita yo'nalishlarni ochishga. Undan tashqari magistratura darajasida ham media kommunikatsiyalar sohasini magistrlik darajasini ochish rejamiz bor. Ya'ni hozir siz o'qiyotgan o'sha bakalavr darajasini kelgusida bitirib, yana magistrlik darajasini ham o'qisangiz bo'ladi O'zbekistonda Toshkentdagi kampusimizda. Va Webster kirish imtihonlari qanaqa? Nimalar talab qilinadi o'quvchilardan? IELTS ko'pchiligiga aytaman, faqat IELTS so'zini aytsang hayron bo'lishadi-da. Nimaga unaqa oson qilingan aynan shu Webster universitetiga kirish? Hattoki matematikalari ham yo'q, misol uchun biznesga. Bu bizda to'g'risini aytsam, o'zimizda stereotip bo'lib qolganda. Milliy universitetlarimizga kirish uchun kirish imtihonlarini topshirish kerak. Qolaversa boshqa O'zbekistondagi xalqaro universitetlarga kirish uchun ham imtihon topshirib kirish kerak. Lekin chet elga talabalarimiz O'zbekistondan turib topshiradigan bo'lsa, u yoqqa hech qanaqa imtihon talab qilinmaydi. Sizning hujjatlaringiz jo'natasiz. Hujjatlaringiz ko'rib chiqib, o'sha hujjatlaringiz asosida qabul qilish imkoniyati ham bordi universitetlar. Shunaqa? O'zbekistonda imtihon topshirishingiz kerak. Ya'ni buni ba'zi bir o'ziga yarasha sabablari bor. Webster universitetida ham bu birinchi marta emas praktikada. Oldindan o'sha hech qanaqa imtihonlar bo'lmagan. Talabalarning o'sha ingliz tili bilish darajasini belgilab beradigan sertifikatlar orqali, ya'ni sertifikatlarini taqdim qilishsa, o'sha ma'lum bir daraja bor. Ya'ni IELTS yoki TOEFL bo'ladigan bo'lsa, IELTS bo'ladigan bo'lsa 6 daraja eng kamida. Bakalavr yo'nalishi, bakalavr darajasi uchun, magistr darajasi uchun 6.5 bo'lishi kerak. TOEFL 80-85 bo'lishi kerak. Endi O'zbekistonda asosan IELTS topshirishadi ko'p abituriyentlarimiz. TOEFL ham bor. Endi biz shu ikkita ingliz tilini bilib berish darajasiga sertifikatlariga asoslanib qabul qilamiz. Bundan tashqari talabani oldin o'qigan joydan diplomidagi baholariga qaraymiz. Ya'ni o'rtacha baholari kamida 4 baho bo'lishi kerak. O'zimizni baholash darajasini aytadigan bo'lsak, kamida 4 baho bo'lishi kerak. GPA da to'g'ri? Endi bu GPA da 2.5 bo'ladi. GPA da 2.5 bo'lsa, bu o'zimizga o'girganda qo'pol qilib aytadigan bo'lsa, 3.5 baho deganida. 3-3.5 baho. 4 baho bo'lishi kerak. 4 baho bo'lsa, unda o'sha kirish, talabaning kirish darajasi oshadi, abituriyentlarning kirish darajasi oshadi. Men kirib o'tganimda so'rashmagan edi shaki, bunaqa narsa. Men faqatgina recommendation letter yozgan edim va motivational letter yozgan edim. Undan tashqari IELTS edi. Siz o'sha diplomingizni ham topshirgansiz. Attestat. O'sha attestatingizni, chunki attestat chunki betdagi O'zbekistonga topshirgan talabalarning hammasini hujjatlarini to'g'risini aytsam, o'zim qabul qilib, uni St. Louisdagi bosh kampusimizga jo'natganmiz, chunki O'zbekistonda qaror qabul qilinmaydi talabalar o'qishga kirishi yoki kirmasligi. Biz hamma hujjatlarni betda yig'ib, keyin St. Louisga, AQShga jo'natamiz. AQShdagi bizni qabul komissiyasidagi xodimlarimiz, ular o'zlari qaror qabul qilib yoki misol uchun bu talabamiz o'qishga kirdi yoki kirmadi yoki qandaydir ustozlar bilan o'qishga kirdi yoki kirmadi bo'ladi. O'sha siz topshirganingizda diplomingizni ham topshirgansiz, attestatingizni, IELTSingizni ham topshirgansiz, motivational letter deyapsiz, qolgan hujjatlarni topshirgansiz. O'shalarga qarab sizni qabul qilishgan o'qishga. O'zligi bilib olishganda. Qabul qilganda. Xo'p. Misol uchun, men IELTS topshirmagan bolalar ham ko'p yoshlarning ichida. Yana IELTS yo'q bolalar misol uchun Singapurskiyda ichki imtihoni bor ingliz tilidan, to'g'rimi? Webster'da ham shunaqa sharoitlar, imkoniyatlar bor. Webster universitetida bu yildan boshlab abituriyentlarimizga yana bitta qulaylik sharoit yaratib berildi. Bu o'sha biz Webster universitetida Michigan universiteti bilan hamkorlikda Toshkentda
Michigan testlarini, onlayn testlarini joriy qilishni yo'lga qo'ydik. Ya'ni talabalar, abituriyentlarimiz Webster universitetiga kelib, o'sha Michigan onlayn testlarini, ingliz tilini bilib berish darajasidagi onlayn testlarini topshirib, Webster universitetiga boshqa kirishlari mumkin bo'ladi. Ya'ni bu IELTS yoki TOEFL'dan anchagina arzon. Anchagina arzon aytishim mumkin. Va bu onlayn bo'ladi. Test Webster universitetiga kelish kerak. Webster universitetida onlayn haqqoniy bo'ladi test. Keyin buni javoblari uzoqi bilan 2-3 kunda chiqadi. Ya'ni bu degani siz uzoq bilan 1 hafta ichida уже universitetdan qayta javob olishingiz mumkin. Siz talaba bo'ldingiz yoki shu nima usoya bo'yicha talaba bo'ldingiz universitetda. Javob olishingiz mumkin 1 hafta ichida degan. 3 kun uzoqi bilan siz o'sha ingliz tili bilan darajasiga belgilab berishga ketsa, Michigan universiteti orqali keyin boshqa qabul komissiyasini qarori yana o'sha 1 hafta ichida chiqadi. 1 hafta ichida chiqadi va уже o'zingiz talabaman deb hisoblashingiz mumkin bo'ladi. Yana afzalliklari mana bu yilga bahorga semestrga ham talabalar qabul qilyapmiz. Xabaringiz bor, 30 noyabrgacha hujjatlar qabul qilish davom etyapti. 30 noyabrgacha o'sha abituriyent ham bakalavr, ham magistratura. Yo'q, faqatgina bakalavr. Bakalavrga o'sha abituriyentlarimiz topshirishlari mumkin bo'ladi. 30 noyabrgacha hujjatlarini onlayn tarzda biz saytimizga kirib, keyin shu aytganimdek bir hafta ichida javobi chiqadi. O'qish qachondan boshlanadi? O'qish 13 yanvardan boshlanadi. Bahorga semestrimiz. Mumkin qachon tugaydi? Hozir bitta yangilik bor, hozir gapimni ketolay. Agar kimda o'sha IELTS sertifikati yo'q bo'lsa, biz noyabr oyining boshida Michigan testini olishni reja qilganmiz. 7-8 noyabrlarga bemalol bizda o'sha saytimizda ko'rsatilgan telefon raqamlariga bog'lanib yoki bizning universitetimizga tashrif buyurib, o'sha Michigan testiga ro'yxatdan o'tishlari mumkin bo'ladi va hujjatlarini ham olib kelishsa, hujjatlarini ham birgalikda ko'rib chiqib, onlayn o'sha universitetimiz kampusimizda birgalikda topshirish imkoniyatlariga ega abituriyentlarimiz. Boyagi savolingizga qaytsak, qachon tugatishadi? Bitta abituriyentlarimizga juda ham bir yaxshi yangiligim bor. Bu yil o'qishga kira olmagan abituriyentlarimizga mana bizni bahorgi semestrimizga o'qishga topshirishsa, aytaylik, bahordan mana hozir sizlar kuzdan boshlab o'qiyapsizlar. Ular bahordan boshlab o'qiydi. Bu degani ular sizlardan keyin bitirish kerak. Lekin yozda o'qishadi. Ular sizlar bilan birga bitiradi. Nimaga? Chunki yanvardan boshlasa bu yil yozda, keyingi yil yozda ular dam olishmaydi. Yozgacha o'qishadi, sizlar dam olasizlar. Ular yozda ham o'qishadi. Keyin yana sentyabrdan boshlab ikkinchi kursni davom ettirishadi. Avgustdan 26-avgustdan boshlab ikkinchi kurs bo'lib yana o'qishni davom ettirishadi. Bu degani zo'r imkoniyat bo'libdi. Avgustdan dekabr oyi, yanvar oyigacha bo'lgan vaqtni tejashadi. Tejab turib o'sha ikkinchi kursdan yana davom etib ketish imkoniyati ham bo'ladi. Keyin o'sha bizda yana juda ham bitta yaxshi dasturimiz bor, Study Abroad degan. Ya'ni siz juda ham yaxshi bilasiz Study Abroad. Hozir mana shunga o'tishingizdan oldin bitta ayta olaydi, mendan 2-3-4 talabam so'rayotdi. Ismlarini ham aytib ketaman. Rasul, Yahyo, sizlarga ajoyib sharoit bo'libdi. Bahorga sizlar как раз 30 noyabrgacha dokumentinglarni bemalol topshirib olsanglar, bizlar bilan birgalikda keyingi yil 2-chi kursdan davom ettirishingiz mumkin ekan. Sizlarga zo'r imkoniyat. Rahmat Ulug'bek aka. To'xtang mana Study Abroad'ga o'tishingizdan oldin yangi savolim. Tuition fee-ga-da ko'pchilik qiziqadi. Kontrakt, kontraktdan nechi pul bilan? Biza bakalavr, magistratura, bakalavr darajasiga ochig'ini aytadigan bo'lsam, boshqa oliygohlardan, xalqaro oliygohlardan, O'zbekistondagi xalqaro oliygohlardan arzon. Bu 3200 AQSh dollariga teng. Ya'ni buni o'zimiz milliy valyutada to'lanadi. 2 ga to'lab, 2 ga bo'lib to'lash imkoniyati ham ega.
talabalarimiz. Ya'ni birinchi semestrga birinchi yarmini 1600 qachon to'laydi? Boshida to'lash kerak. Sentyabrni boshida. Keyin yanvarni boshida to'lash kerak. Agarda talabada qanaqadir moliyaviy qiyinchiliklar bo'ladigan bo'lsa, uni universitet to'g'ri tushunadi. Universitetdan o'sha chegirma yoki o'sha vaqtda chegirma so'ralsa, talabalarga albatta o'sha vaqtdan chegirma qilib beramiz. Ya'ni sentyabr oxirigacha to'layman deysa, sentyabr oxirigacha, oktyabr boshigacha to'layman deysa, oktyabr boshigacha biz chegirma qilib beramiz. Ya'ni mayli o'sha vaqtgacha to'lagin. O'sha vaqtda bu praktika nafaqat O'zbekistondagi kampusda, butun dunyodagi Vapsar universitetining kampuslarida bor. И 3200 да, ўша 3 сомда ўзимиз валютада ўзлашади. Магистратура неч бўл? Магистратура энди программасига боғлиқ. Энг қиммат магистр юнолишимиз бу MBA программаси бўлади. Бу 9000 АКШ доллари 1 йилга. Бизда 1 йиллик MBA программаси бор, 2 йиллик бор. Афзаллиги 1 йилликка ҳам, 2 йилликка ҳам 9000 АКШ доллари. Ikkaloviga ham 9000. Bittasida intensiv bo'ladi, ikkinchisida. Bittasida intensiv, bittasida sekara. Da. Bir yillikda tanlash imkoniyati, darsliklarni tanlash imkoniyati yo'q. Talabalarda. 2 yillikda o'zlari qiziqqan, xohlagan darsliklarni tanlab o'qishlari mumkin bo'ladi. Standart darslardan tashqari. Bir yillikda unaqa imkoniyat yo'q. Hammasi o'sha qisqartirilgan va intensiv bo'lgani uchun bir yil ichida hamma o'sha 2 yillik programmani tugatishlari kerak bo'ladi. Shu yerda endi Webster call number'ni, kontakt number'ni bitta reklama qilib yuboraylik-da. Shu 9000 MBA do'konlari haqida, qanaqa bo'lib to'lash mumkinligi haqida shu quyidagi ko'rsatilayotgan nomerga murojaat qilib bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Yana bir narsani aytishimiz kerak, bu MBA nima uchun qimmat, O'zbekiston sharoiti uchun juda ham qimmat deyiladi, lekin bir narsani unutmaslik kerak, bu Amerika universiteti, O'zbekistondagi birinchi Amerika universiteti hisoblanadi. И keyin MBA darajasini bu narxda Amerika darajasidan olish juda ham, nima deydi, qiyin va qimmat bo'ladi. Misol uchun Amerikaga borib o'qiyman desa, MBA darajasiga bu kamida 40000 AQSh dollari ketadi bir yilga. Kamida. Kamida. Yashashlar bilan birga yoki hammasi. Aytaylik, hammasi 40000 AQSh dollari ketadi. Bakalavrda biznes sohasida o'qiyman desa, bir yilga biz hisobimiz bo'yicha 38000 AQSh dollari ketadi. Polni yashashlar bilan birga. Hammasi bilan. Hammasi bilan birga. Sharoitlar ham ikki xilmi endi? Yo'q, sharoitlari bir xil bo'ladi. Talabalarga sharoitlar bir xil. Yashash joyida bizda yotoqxonalarimiz bakalavr yo'nalish uchun, magistr yo'nalish uchun bir xil bo'ladi. O'qish sharoitlari ham bir xil bo'ladi. Kutubxonalardan bemalol foydalanish mumkin, elektron kutubxonadan bemalol foydalanish mumkin, boshqa sharoitlar ham bir xil yaratib beriladi. Faqat darajaga qarab o'sha kontrakt summasi oshadi. Shu bois study abroad haqida gapirayotdingiz, shuni birinchi kampuslarni sanab o'tib keta olasizmi? Qaysi qayoqlarda kampuslari bor va study abroad programmasi qanaqa? Webster universiteti bu global universitet desa ham bo'ladi. Juda ham ko'p davlatlarda va AQShning o'zida 30 dan oshiq shtatlarda o'ziga o'zini kampuslariga ega. 30 dan oshiq va dunyoni 8 dan oshiq davlatlarida kampuslar bor. Bu Yevropada, Avstriyada, Shvetsariyada bor, Londonda bor, Gollandiyada bor, Gretsiyada bor. Keyin Osiyoga o'tadigan bo'lsak, Osiyoda Xitoyda ikkita kampusimiz bor, Tailandda ikkita kampusimiz bor. Hattoki Afrikada ham Ganada, Akra shahrida kampusimiz bor. Qo'yib. Va 2019-yil mana O'zbekistonda, O'rta Osiyoda, Toshkentda birinchi O'zbekiston Amerika kampusi ochildi. Amerika universiteti ochildi. O'sha yerga ham chiqib o'qisa bo'ladimi? Talabalarimiz bu study abroad programmasiga qatnashib, topshirib, o'sha aytilgan 9 ta, 8 ta kampusdan, ya'ni 9 ta kampusdan har bittasiga borib, bemalol o'qishlari mumkin bo'ladi.
Ya'ni bu degani hamma talabalar topshirsa, hamma talabalar borib o'qiydi degani emas. Bizda alohida bu study abroad programmasiga konkurs bo'ladi. Ya'ni yaxshi o'qigan talabalar, o'sha GPA 3'ten pas bo'lmagan talabalar bo'lishi kerak. GPA'da o'qiyotgan o'qish mobaynida GPA 3'ten pas bo'lmasligi kerak. Va o'sha universitetni sotsial hayotida o'zini ko'rsatgan, ya'ni o'zining hissasini qo'shgan talaba bo'lishi kerakda. O'shandagina yana o'sha konkursimizdan o'tgandan keyin borish imkoniyati bo'ladi. Va yana bitta afzalligi bu Toshkentdagi kontrakt summasini to'lab, misol uchun Saint Louisdagi bizning kampusimizda o'qishlari mumkin bo'ladi. Saint Louisdagi kampusimizda 1 yillik kontrakt summasi 28 ming AQSh dollari. Bizda talabalar 3200 AQSh dollarini to'lab yoki 1600 bir semestrlik AQSh dollarini to'lab, o'sha Saint Louis shahriga borib, study abroad programmasida almashuv dasturi desam bo'ladi, borib o'qib kelish mumkin. 1 yillik ham ketsa bo'ladi, 3200 dollar. Yo'q, bu bir semestrga. 1600 degan. Ha, 2-chi kursdan boshlanib 1 semestrga, 3-chi kursda ham 1 semestrga borish mumkin, va 4-chi kursda ham 1 semestrga borish mumkin. 3 ta joyga borsa bo'lar ekan. 3 ta joyga. Dunyoni aylanib chiqsa bo'ladi. 3 yil ichida, misol uchun aytaylik, 1-2 kursda siz 1 semestrga AQShga bordingiz, Saint Louisga. AQShga bordingiz, o'qishdan tashqari AQShda aylanib chiqish imkoniyatingiz bo'ladi. Ishlasangiz bo'ladimi u yerda? Ishlash imkoniyati talaba vizasi bilan deyarli yo'q. Endi universitet kampusi ichida 20 soatdan oshmagan soatda ishlashingiz mumkin, lekin universitet ichida haftasiga 20 soat. Keyin yana gapim davomi, u Yevropaga borsangiz, 3-chi kursda 1 semestrga Yevropaga boradigan bo'lsangiz, aytaylik Gretsiyaga yoki Veniyaga, Yevropaning qoq markaziga, keyin Yevropani ham aylanib chiqish imkoniyatingiz bo'ladi. Butun Yevropa. Keyin Osiyoga boring. Yevropaga borsiz, misol uchun ozgincha bir oy bu yoq, bir oy bu yoqdan yoki shunchalik sayohat qilib demoqchimisiz? O'qishdan tashqari. O'qishdan tashqari sayohat qilish imkoniyati bo'ladi demoqchimanda. Chunki Yevropaga borgandan keyin barcha o'sha viza olganingizdan keyin, talaba bo'lganingizdan keyin barcha eshiklar ochiq bo'ladi. Ya'ni sayohat qilishga boshqa davlatlarga bemalol Yevropa davlatlariga bemalol sayohat qilishingiz mumkin bo'ladi. Osiyoda ham xuddi shunaqa, deyarli xuddi shunaqa, Tailandga boring, xoh bizni Xitoydagi kampuslarimizga boring. Xitoy ham o'ziga yarasha tarixi bor, aylanadigan ko'p joylari bor, aylanib o'qishdan tashqari albatta. Bemalol yaxshi vaqt o'tkazsa bo'ladi demoqchiman, o'qishdan tashqari talabalar zerikib qolishmaydi. Qaysi kampuslar maslahat berasiz? Qaysi bir eng qimmat va qaysi bir eng arzon? Yevropaga boradigan bo'lsa, endi Amerika haqida aytib o'tirmayman, chunki study abroad programmasi faqat Saint Louisdagi kampusga joriy qilinadi. Saint Louis endi Amerikada deyarli hamma shaharlarda deyarli narxlar bir xil. Ya'ni endi Saint Louisda ozgina arzonroq bo'lishi mumkin, misol uchun Nyu-York bilan solishtiriladigan bo'lsa, Yevropaga to'xtaladigan bo'lsak, o'zimiz talabalarga maslahat berardim Gretsiyadagi Afinadagi kampusga borishni, chunki yo'ldagi kampusimizda o'qish, ya'ni shaharda o'zida o'qish osonroq, ya'ni arzonroq. Yashash arzonroq bo'ladi. Eng Yevropadagi eng qimmat kampusimiz bu Jenevada va Venada joylashgan. Jenevaga borish xohishlari ham bo'lsa bemalol, lekin yashash summasi ozgina qimmatroq, balandroq bo'ladi. Osiyoda, endi Osiyoda deyarli bir xil. Study abroadga qanaqa qilib topshiradi dokumentlarni? Qachon topshirsa bo'ladi? Study abroadga bizda o'zimizni o'sha belgilangan deadline'larimiz bor. Kuzgi semestr, ya'ni 1-chi semestrda, 2-chi kursda 1-chi semestrda ketiladigan bo'lsa, unda fevralda oxiri martda boshigacha hujjat topshirish kerak bo'ladi. Ikkinchi kursni bahorgi semestrga topshiradigan bo'lsa, unda sentyabr oxirigacha topshirish kerak bo'ladi. Buni o'zingiz e'lon qilasizmi qayerdan? Buni o'zimiz veb saytimizda, qolgan o'sha social saytlarimizda e'lon qilib talabalarimizga yetkazamiz. Tushunarli.
o'qishi ichidagi sharoitlar haqida ham ozgincha to'xtalib o'tsak, gaplashib o'tsak. Mana shu o'qishimiz boshlandi avgust oxirida. Talabalar qanaqa fikrlarni eshityapsiz? O'qish qiyin emasmi? Sharoitlar qanaqa? Agar to'g'risini aytadigan bo'lsak, nimalar deyishyapti Ulug'bek aka? Endi boshidan aytadigan bo'lsam, BSR universitetining kampusi hozirgi kunda Alisher Navoiy ko'chasi 13-uyda joylashgan. Bu hamma biladigan panorama, oldingi panorama kinoteatrini to'g'risida. O'sha binoda biz martda boshidan rekonstruksiya ishlarini boshlab va avgust oyida bitirib, mana avgust oxirida talabalarimizni, birinchi talabalarimizni qabul qildik. Mana shu esimda bor-da, o'qishi birinchi kuni 26 avgust borsam, Komron aka shoshib kelyapti ichkariga. Hani hali ustol remont qilyapti-da. Shunaqa qoyil qoldim, kechasi bilan qolib ishlashganligiga respekt berdim-da. To'g'ri, bizda o'sha qurilish o'qish boshlangan paytda ham oxiriga yetmagan qolgan sababi, chunki bizda yana o'qish 1-sentyabrdan boshlanadi-ku O'zbekistonda. Aytaylik, 1-sentyabr emas, 2-sentyabrdan. Quruvchilarimiz o'shanga mo'ljal qilishgandi. Lekin bizda Webster universitetda dunyo bo'ylab boshqa kampuslarda ham bir xil vaqtda boshlanadi o'qish. Sababi bormi endi? Sababi bir xil vaqtda boshlanganda bizning onlayn tizimimiz shu bir xil vaqtga to'g'rilanadi. Canvas tizimi bor-da, biz Canvas tizimi butun dunyo bo'yicha o'sha bir xil vaqtdan ketadi, o'sha bir xil vaqtda boshlash kerak. Biz 26 avgustda boshlashimiz kerak edi, bakalavr 26 avgustda boshladik. Ozgina kamchiliklar, bino bo'yicha kamchiliklar bilan bo'lsa ham, lekin o'sha o'qishimizni o'ylaymanki, muvaffaqiyatli boshlab oldik. Talabalarimiz bu yil qanaqa gaplar aytishyapti? Biz o'sha Saint-Louis'dagi yoki Yevropadagi Webster kampuslariga, o'zimizning kampusimizdan Toshkentdagi kampusi, Webster kampuslariga, boshqa kampuslariga deyarli o'xshatishga, ya'ni bir xil qilishga, Amerika kampusini yaratishga harakat qildik. Ya'ni barcha sharoitlarni talabalarimizga yaratib berishga harakat qildik. Bu yerda elektron kutubxonamiz bor. Katta bir o'quv kutubxonamiz bor. Talabalar kirib bemalol o'sha kitobni xohlagan kitoblarini olib o'qishlari mumkin. To'g'ri, hozirda barcha kitoblar yetib kelgani yo'q. Biz hamma kitoblarni chetdan olib kelamiz va chetdan o'sha olib kelganim sababli barcha hozirgi kunda barcha kitoblar yetib kelgani yo'q. Yana bizda hozirgi kunda talabalarimiz bemalol o'zlari darsdan tashqari, darsdan oldin birgalikda o'tirib suhbatlar o'tkazishga yoki o'zlari dars qilishga boshqa sharoitlar ham yaratib berilgan. O'zim ham videolarda ko'rsatib ketgan edim, qayoq o'qishi har bitta burchasida yumshoq-yumshoq kreslolar va keyin qorovullarga ham rahmat deymiz. Ana ertalab vaqtli borsam kirgizishadi, kechqurun kechiqsiz ham yo'q deshmaydi, misol uchun polni sharoitlari zo'r. Rahmat deymiz. Va yana qanaqa o'zgarishlar kutilyapti shu ta'lim sohasida? Ustozlari haqida ma'lumot berib ketsangiz, chet el ustozlarmi yo o'zbek ustozlarmi? Biz shu loyihani boshlashdan oldin o'qituvchilar, o'qituvchi professorlar sostavini 50-50 qilish ideal niyatlarimiz bor edi. Ya'ni o'sha 50% chet ellik o'qituvchi professorlar, 50% o'zimizni O'zbekistondan saralab olingan o'qituvchi professorlar qilish edi. Hozirgi kunda bizda o'sha o'zimizni oldimizga qo'ygan niyatlarimizga erishamiz, ya'ni chet eldan ham, Amerikadan, Yevropadan o'qituvchi professorlarni taklif qilganmiz. Misol uchun bittasi bu Peter Shoki. Siz o'zingizni ustozingiz bo'lardi. Ular ancha yil o'sha National Geographic telekanalida, undan tashqari boshqa o'zlarini endi siz mendan ko'ra yaxshiroq bilasiz biografiyalarini. Katta, juda ham katta o'pitga ega
professor o'qituvchi bo'ladilar. Ularni taklif qildik va undan tashqari O'zbekistondan saralab olingan o'qituvchilarni aytadigan bo'lsam, shu narsaga e'tibor bering, O'zbekistonlik professorlarni O'zbekistonda emas, ya'ni o'sha St. Louisda saralab olinadi. St. Louisdan turib, ular intervyu qilishadi professorlarni, keyin ma'qul bo'lsa, keyin olishadi professor yoki o'qituvchilikka. Bizda hozirgi kunda O'zbekistondan Alisher Fayzullayev borlar. Ular bizga o'sha talabalarimizga o'zlarini o'qitlarini bo'lishib, bilimlarini bo'lishib talabalarimizga dars bermoqda hozir. Keyingi o'quv yiliga hozirda bizni qurilishimizning ikkinchi fazasi boshlanishi kerak. Ya'ni o'sha yonimizdagi oldingi arxitektura institutini binosini qaytadan yana rekonstruksiya qilishimiz kerak. Uni yaqin orada boshlaymiz va talabalarimizga yana qo'shimcha o'sha sinf xonalar, auditoriyalar yaratish va yotoqxonani yaratish va qo'shimcha sport zal ham yaratish rejaga qo'yilgan. Keyingi o'quv yiliga boshlanishiga qadar qolaversa, chet eldan yana Amerikadan, Yevropadan o'qituvchi professorlarni sostavini, chet ellik o'qituvchi professorlar sostavini ko'paytirish rejaga qo'yilgan. Ya'ni 50-50 emas, ya'ni ko'proq o'qituvchilarni jalb qilib, ya'ni talabalarimizni almashuvini ham ko'proq amalga oshirmoqchimiz kelgusida. Bu yana bilamiz, Amerikani o'qish bo'lganiga diplom ham Amerikaniki bo'ladi va bu diplom O'zbekistonda o'tadimi? Ko'pchilik o'quvchilar qo'rqadi-da, men ishlay olmayman O'zbekistonda yoki ular o'quvchilar qo'rqmaydi, ota-onasi qo'rqadi. Men bolam ishlay oladim bu yerda deb o'shalarga nima deysiz? Buni to'g'ri tushunsa bo'ladi. Chunki Webster universiteti O'zbekistonda hali yangi, hali unaqa tanilib ulgurmadi desak ham bo'ladi. Lekin Webster universitetining tarixiga qaraydigan bo'lsak, 1915-yilda o'sha St. Louis shahrida Webster universiteti bo'lib ochilgan. Ya'ni undan oldin Webster kolleji edi. Keyin 15-yilda Webster universiteti bo'ldi. Keyin 1925-yilda AQShda akkreditatsiyadan o'tgan. Undan tashqari dunyo bo'yicha akkreditatsiyamiz bor. Bu degani yana bitta tarixga qarasanglar 1978-yilda Jenevadagi Shvetsariyada birinchi kampusimizni, chet eldagi birinchi kampusimizni ochganmiz. Ya'ni bizni уже dunyoda qabul qilishni boshlashgan. Diplomimizni, talabalarimizni, bitiruvchilarimizni dunyo bo'yicha tan ola boshlashdi deganida 2019-yil bugun. Shu yilga kelib, AQShda o'zida 30dan oshiq kampusimiz bor. Dunyo bo'yicha 8dan 9dan oshiq kampuslarimiz bor, xalqaro kampuslarimiz. Agarda shu xalqaro kampuslarimiz bo'lmaganda, agarda mana diplomimiz bizda o'sha chet elda o'tmaganda, Yevropada, Osiyoda o'tmaganda bizda o'sha xalqaro kampuslarimiz bo'lmasdi. Hattoki o'sha AQShda o'zida ham 30dan oshiq qo'shimcha yana boshqa kampuslar ham bo'lmasdi. Bu degani, bizni diplomimiz Amerikada ham, Yevropada ham, O'rta Osiyoda, Afrikada ham o'tadi. Qoya. Butun dunyo bo'yicha tan olingan va bizni bitiruvchilarimiz o'sha eng yaxshi ish o'rinlariga ega bo'lib kelishyapti. Dokument topshirish uchun xuddi men chet el universitetiga topshirmoqchi bo'ladim-da dokumentimni. Uli pul so'rayardi, application fee $40, $50, $80. Webs universitetiga dokument topshirish uchun pul to'lanadimi yoki to'landirilmaydimi? Webster universitetiga Toshkentdagi kampusga pul to'lanmaydi. Ya'ni o'sha onlayn hujjatlar topshirayotganingizda sizdan $50 talab qilishi mumkin. Lekin bizda o'sha promo kodimiz bor, o'sha promo kodni ishlatsangiz sizga o'sha $50 skidka bo'lib. Webster University Tashkent promo kod. Bu ataylab o'sha Toshkentdagi kampus uchun qilingan, o'sha talabalarimizga yana bitta qulaylik yaratib berish uchun-da
o'sha o'qishga topshirish uchun hech qanday pul talab qilinmaydi. Shuni bemalol har birta abituriyent bemalol topshirishi mumkin bo'ladi bepulga. Scholarshipga topshirsa bo'ladimi? Ha, keyingi o'quv yiliga yana bitta yangiligimiz bu o'sha siz aytgandek scholarship, ya'ni stipendiya. Stipendiya qanday ma'noda? Pul olish emas, u kontrakt summasini yanada kamaytirish. Yanada kamroq qilishda. Aytaylik 50% yoki 100% yoki 30%. Endi u stipendiyani olishga talabalar yana qo'shimcha hujjatlar topshiradi. Ya'ni o'sha konkurs bo'ladi-da, hujjat emas, konkurs bo'ladi. Konkurs asosida yana tanlab olinadi. Tanlab olinib, o'sha iqtidorli talabalarga skidkalar. O'sha aytaylik, xalq tilida skidka qilinadi-da. 50%mi yoki juda ham iqtidorli talaba bo'lsa 100% skidka qilinadi. Imkoniyati bor shunaqa. Keyingi o'quv yiliga ham shunaqa imkoniyat yaratilish. Misol uchun nimada iqtidorli bo'lish kerak? Qanaqadir sportdami yoki ta'lim GPA baland bo'lish kerakmi yoki yana boshqa narsami? Misol uchun aytaylik, men hozirda bizda universitetimizda Shahzod degan yigit o'qiydi. U shaxmat bo'yicha master hisoblanadi. U yigit bizda talabamiz. Shaxmat bo'yicha o'zini ko'rsatgan va dunyo bo'yicha o'sha shaxmat reytingida qaysidir yuqori darajani egallab turibdi. Va biz kelgusida Webster universitetlari kampuslari orasida bo'ladigan shaxmat turnirida o'ylaymizki, shu o'zi talabamiz Toshkentdagi kampusni nomidan shaxmat turnirida qatnashadi. Va o'sha turnirda qatnashib yutgandan keyin aytaylik, YouTube qaysidir o'rin egallasa, biz o'sha aytaylik skidka qilib berishimiz mumkin-da. Bu ham bitta iqtidorda. Shaxmatda talaba iqtidorli. Ya'ni sizdan aytaylik, siz bu yerda endi so'ramoqchi edim. Bizga o'xshagan talabalar ham bo'ladimi? O'xshan tashqari mana bunaqa ishlaringiz ham juda ham qo'llab-quvvatlanadi. Rahmat. Ya'ni Webster universitetini talabalari hammasi o'zi aytaylik, hammasi iqtidorlidi. Hammasini o'ziga yarasha qandaydir qaysidir sohada iqtidori bor. Qiziqishlari bo'yicha kimdir sportda, bizda o'sha kimdir mana sizga o'xshab media sohasida, kimdir reklama sohasida bor. Aytaylik, o'sha talabalarimiz albatta Webster universitet tomonidan skidka yoki o'sha qo'llab-quvvatlashga universitet tomonidan qo'llab-quvvatlashga ega bo'ladi. Ulug'bek aka, o'tgan Spark Work and Travel haqida suhbat olib borgan edim-da. O'shanda ham qilgandagi Webster'ni ko'p talabalar so'rashdi, Webster'dan ham ketsa bo'ladimi o'zi? Imkoniyat bor ekanmi otabek, bilmaysizmi deb so'rashdi. O'shanga nima deysiz? Bu Work and Travel savoli mana anchadan beri qiynaydigan. Ana endi mana shu videodan keyin hozir zo'r javob bersangiz, kesaveramiz sizga. O'zingiz Instagram, Telegram'da tashlab yuborasiz. Anchadan beri bu mana tushlarimga ham kirib chiqadigan savol bo'ladi, chunki o'sha faoliyatimiz boshlaganimizdan beri birinchi abituriyentlarimizning birinchi savoli bu Work and Travel bo'ladi. Ya'ni chet el universitetiga topshirishadi degan Work and Travel bor. Work and Travel bitta qisqa qilib javob bermoqchiman. Ha. Lekin Work and Travel dasturi bu AQSh elchixonasining dasturi bo'lgani uchun men ko'p ma'lumot bera olmayman. Lekin topshirsa bo'ladi. Webster universitetidan, Webster universitetining talabalari ham shu dasturga qatnashib AQSh ketishlari mumkin. Borib kelishlarim. Tushunarli. Ulug'bek aka, o'ylaymanki juda ham qiziqarli suhbat bo'ldi. Men o'zimni qiziqtirgan va tengdoshlarimni qiziqtirgan qiziq-qiziq savollarga qisqa bo'ldi va aniq javoblarni oldim. Va qanaqadir men so'ramagan savollarim bormi yoki sizga qanaqadir o'zingiz taklif gaplaringiz bormi? Iloji bo'lsa o'sha gaplaringizni ham aytib ketsangiz yaxshi bo'lar. Webster universitetini endi xohlagan abituriyent yoki ota-onalar har kuni aytaylik dushanbadan jumagacha bemalol kelib tashrif buyurishlari mumkin. Bemalol ko'rib ketishlari mumkin. Biz o'sha darslarimizga kirib
درس جریان‌لرنه، کوزاتش‌لر ممکن، خانقاه بوله بده، خانقاه بوله رکن. بو ممکن دارم؟ ممکن. ابتدایند و آتون‌لرده، بو برابر برنچورن دارد. خانقاهی که بو اونیورسیت نمی که حقیقتاً بو اونیورسیت شو شونا کدتر جدای میکن یا کیو مادیگند؟ به مالال کیله، باشه سوال ده. شیلر از اول بیرون استن کیله. بزدن سوالشیل میکنن و کیل تاشر بیشیل میکنن ده اونیورسیت کیم درس چهارلرنی کوزاتش میکنن خانه خب ولی ابتدا چهتلیک پروفسورلا خانه دست داشت شرکن گوزبیکسونلیک پروفسورلا خانه دست داشت شرکن بزد خانه بلاسس درس لرمز انگلیسی لد اول بارلاد خانه س تینگ اتانا لرمزن کیل بشه کورش لرم میکنن بز آچوایش کلار کنن کل ماشیماز آچوایش کلار کنن کوب بولاده برم ارتماز یه دو باش دیماز آخر دیماز کوب بولاد. یه لما باینده تکراران روش آچه ویشکار کنو بولاده به امالال آتانالر کلیب قرق مستن اوزبیک تلده روز تلده مثال چون سوالارانو بیرب اوزلارگی کیره باگن جوابلارانو آلش ممکن بولاده اونیورسیت به امالال ایلان چکشلار ممکن بولاده شرواتلارانو شر شرواتلارانو خنقه یارتلگین همه سن قرق کچلار ممکن به امالال اونیورسیت چی داگی خرخل بایرم له هر بار غلام آتشش مراسم بودن دورم اساس چون برنش نیابر کنه بله و شونا که هر خل تدبیر لحاق دیم معلومات لبیر کی تالیش میه نه آن دپوس گور قلم خلوین باک کنه که اشان بایرم حاق ده تاش کردن بالا قط نیست بولادم یوکی یه نه بایرم لقانچه تستیز بولادم سوال چی من وست مینستر دوغه این تاش لرم گفته پسی خر خفته بایرم بولاد وست دیم باهم شونا که بو نرسه اینده طلبالرگه بالا بولده بزگیم از طلبالرگه اساساً چونکه بحرملانه هر خیل شد تدبرلانه کم تشکیل کلده آزر اتبودکن ازده خلا با این تدبرانه بزمز طلبالر تشکیل کلده شد طلبالر تشکیل کلده 30 اکتبر کنه بولده فقط که وبستر اونیورسیتتن طلبالر اوچون بولده تاشکاردن کرد شما؟ اینه تاشکاردن باشکوه اونیورسیتتن طلبالر آب کلش تکلیف کلومه چونکه برنچ دن بو برنچ تدبر بولده به حالسه وفتر اونیورسیتتن شو طلبالر تماندن تاشکار کلنگی برنچ تدبره اوشان چونم بزی کپرا خاخ لدیک طلبالر اوشو تاشکیل آچولارگی ایت کزدیک اوزموزدگی طلبالر بگی بوسه همه بربرانه باشکه یونش تو کویدیان تلابلار همه بربرانه یاشتانه ولاده دار بربران یاکر راه بولشاده اونن که این باشکه تدبرلردن مثال ورت ولادن دوست ولادن آب کلیب برگریده اونیورسیتی کورساتشون کن بولاد که این عیتوت که اینجا برنش نیا برکنه بزد یه کت تدبر کتلهت آچ جویم که تدبر کتله بود، بو آتشش مراسم. وبستر اونیورسیت نه، اوزبیکستان ده آتشش مراسم. برنش نیا برکنی بول بوده. اونجی وبستر اونیورسیت نه، یخوار مرتبه لی میخمال در اوزبیکستان نه یخوار مرتبه لی میخمال در تربلارم از آتون در تقلب کردن ده. شد آتشش مراسم ده، بیم ول. و حالا ترانسلاتیا هم اونلاین ترانسلاتیا هم بوده دبز ده فیسبوک ده اینستاگرام ده شو اونلاین ترانسلاتیا نه کل اول میگن طلبه‌لرم یا که ابیتورینت‌لر اتون‌لر بیم اونا کوزاتش‌لر ممکن بوده رحمان سیکات دکان ولگ بیه که شنا هنگه جواب لرزی چون کوبچلی گویی من کی بو معقول کرده یه نسل ده دوست لکن قدر قزغالی سوالی لباسه من بیش که اولگر میگن یا که حیال میکه میگن سوال لباسه بیم برال کامنتی از خویسله ولو بیای که اولان یکم بوده دیگه داخل سریم از اوز لرده و یه نه ایتوتیم گری مثال چون پس در وبستر روز نه اجتماعی تر اقلان قب قایم از فیسبوک اینستاگرام تلگرام لرده یه انگلیلی چون خبر دار برشیل ممکن و frequently asked questions دیگه تلگراف لیگه هم بار اوشانی هم لینک نه بر قایم پس در اونگه هم کرا بیمالار اوزی لگه قزو بگن سوال لگه جواب برشیل ممکن بولد اوندن تشخره بگون که من شش خوبه تا حالش میذکه بذکه یه قناعی آوردم برگه شو این پولیست داد بر لرزال نه گه می ندارشی بلدرامز بو این فاکتور لای خاص اساسی لرده
ustozlarimiz Hasan aka, Husayn aka, Mamasayidovlarga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bundan tashqari, mana mana shu ko'ryapsiz o'zingiz, nechta kamerani qo'ydik, qancha vaqt oldi, nechta odam vaqtini olyapti. O'sha yordam bergan do'stlarimizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Misol uchun tashqaridan veb boshqa bolalar kelsa-da, o'qishni ichini ko'rsatishga imkoniyatlar bormi? Albatta. Tashqaridan o'sha boshqa universitetdan yoki abituriyentlar, ota-onalar kelsa, bemalol kirib, Webster universitetini, kampusini aylanib chiqib, sharoitlarini ko'rib chiqish imkoniyatlari bor albatta. Imkoniyatlari bor. Ha, eshitdinglar, bemalol kelsanglar, xudo xolisa o'zimiz shu yerda bo'lsak, kutib olib, o'qish shu yerda bo'ladi, o'zlari ko'rsatadilar. O'qish ko'rsatamiz, xudo xolisa. Kampus tur qilib beradilar bizga. Val, xudo xolisa, nasib qilsa. Hay, rahmat kattakon hammalarga. Va suhbatimiz yakunlandi. Rahmat aka, yana bir bor. Rahmat kattakon.